ko'pchilik biznesmenlarni sinishini sababi eng asosiysi betakror g'oya deb o'ylashi degan hmm. va tushunmagan sohaga burunni suqishlari o'zlari tushunmagan sohaga kirib e, yaxshigina moliyaviy e, investitsiya jalb qilib va yil oxiriga borib bankrot bo'ladiganlar ko'p bo'ladi sababi g'oya har doim ham eng muhim omil emas siz bor biznesga kiring ko'pincha hozir bu kitob egasi bir ajoyib narsani aytgan hozirda startapchilar degan bir e, yo'nalish paydo bo'lgan faqat yangilik qilib yangilik qilib bozorga kirib birdaniga hammani e'tiboriga tushib mashhur bo'lib ketsam millioner bo'lib hamma men haqimda yozishsa yoki ya televideniyada men haqimda gapirishsa deb orzu qilishadidei lekin yangi tovar bilan bozorga kirish o'ziga yarasha mas'uliyatli narsa sababi siz yangi mijozlarni kashf qilishingiz kerak va yangi bozorlar kashf qilishingiz kerak yo'q tovari hali bozorda yo'q tovarga nisbatan siz boshqatdan ariq kavlab kelishingiz kerak